Assalomu alaykum, hurmatli O'znat kanalining obunachilari, mehmonlari va jonajon yurtdoshlarim. Xush kelibsizlar ushbu videoga va sizlar bilan men ismim Lazbek. Avvalo ushbu videoni boshlashdan oldin akajonlarim, sizlarga kattakon rahmat demoqchiman. Chunki shuncha poddershkalaringizni men albatta oqlashga harakat qilaman, qilaman ham. Sizlar so'ragan format videolar ham yaqinlashyapti. Faqatgina rasm emas, уже живой borib, fura o'sha samosvallarni yoki furalarni yoki isuzlarni videoga olishga harakat qilaman akajonlarim. Xudo xolasa yaqinda o'sha videolarni ham chiqarishni boshlayman. Avvalo kattakon rahmat poddershkalaringiz uchun. Mana ushbu videoda men sizlarga O'zbekistondan samosvallar narxini ko'rsataman. Qani demay boshladik, marhamat qilib tomosha qilinglar. Mana birinchi samosval, ushbu samosval 2013-yil ishlab chiqarilgan. Ushbu samosval kreditga ham beriladi. Birinchi to'lov 35 ming dollar, qolgani 270 million so'mni 3 yilga bo'lib beradilar. Ushbu samosval 2013-yil ishlab chiqarilgan. Telefon nomerlari 94lik 122 66 22. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnisyu ishga tayyor. Mana keyingi samosval, ushbu samosval ham Howa Euro 3. Ushbu samosval 2010-yil ishlab chiqarilgan, 135 ming kilometr yurgan. Narxi 36 ming dollar, telefon nomerlar 97lik 774 44 72 dizel da yuradi. Mana keyingi samosval Chakman, ushbu samosval 2015-yil ishlab chiqarilgan. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnisyu ishga tayyor. Narxi 44 ming dollar, telefon nomerlari 97lik 464 12 24. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnisyu ishga tayyor ushbu samosval. Chotki qilib remontcha qilingan, albatta balonlar yangi. Mana keyingi samosval ham Howa, ushbu samosval 2009-yil ishlab chiqarilgan, 290 ming kilometr yurgan. Narxi 32 ming dollar, telefon nomerlari 98lik 101 40 11. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnisyu ishga tayyor ushbu samosval. Hozir ham ishlab turibdi. Variantga yo'q, faqatgina narxga beriladi. Mana keyingi samosval man 26280 modeli 2013-yil ishlab chiqarilgan, 140 ming kilometr yurgan. Narxi 310 million so'm, telefon nomerlari 99lik 686 0009. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnisyu ishga tayyor ushbu samosval. Balonlari yangi. Mana keyingi samosval ham man, ushbu samosval 2017-yil ishlab chiqarilgan, 80 ming kilometr yurgan. Narxi 45 ming dollar, telefon nomerlari 94lik 220 25 15. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnisyu ishga tayyor ushbu samosval ham. Holati a'lo. Mana keyingi samosval ham man, ushbu samosval 2000-yil ishlab chiqarilgan, 500 ming kilometr yurgan. Narxi 30 ming dollar, telefon nomerlari 97lik 777 0705. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnisyu ishga tayyor. Mana keyingi samosval KAMAZ, holati a'lo. Polnisyu ishga tayyor, remont qilingan. Ushbu samosvallarni yili va probegi yozilmaydi, chunki juda ham eski ushbu samosvallar, ya'ni prosta na xadu. Narxi 16 ming dollar, telefon nomerlari 99lik 074 52 57. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnisyu ishga tayyor ushbu samosval. Mana keyingi samosval ham Chakman, ushbu samosval 2015-yil ishlab chiqarilgan, 10 ta yangi balon qo'yilgan. Korobka zo'r, variantga yo'q, faqatgina narxga sotiladi. Narxi 44,5 ming dollar,
Telefon nomerlar 97 464 12 24. Holati yaxshi, xarajati yo'q. Polnisyu ishga tayyor ushbu samosval. Mana keyingi samosval ham chakman. Ushbu samosval absolyutni yapyangi, salondan sotuvga qo'yilgan. Narxi 42500 dollar. Telefon nomerlar 90'lik 391 55 88. Adashmasam rastam oshkasi to'lanmagan. Mana hurmatli O'zark kanalining obunachilari va mehmonlari, ushbu videoni oxirigacha ko'rdingizlar, bu uchun sizlarga kattakon rahmat. Akajonlarim, sizlarning podjashkalaringizni har doim bitik oqlashga harakat qilaman. Mana yaqinda aytib o'tganimdek, yangi format videolar kutmoqda sizlarni. O'ylaymanki, o'sha format bu formatdan ko'ra ko'proq sizlarga ma'qul bo'ladi degan umiddaman. Xayr, ko'rishguncha, videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun kattakon rahmat.